Mana, olib ko'ringchi. Xo'p. Bootcamp 1 ta demishmisiz deyman akkauntchani. 3 ta MKchalari boshqacha, boshqacha, спортка, дробка. 10,5 kda. Nima bu? Вообще. Nechi kolleksiya bu? 75. 84 level ekan. Xo'p, akkaunt keladigan bo'lsa, qani akkaunt обзор larini ko'raylikchi. 80 ta прокачка. Прокачка si нормальный, ko'rishingiz mumkin. Вообще lekin. Full, летник shoot full. Vuy, бля, mana bu karyak lekin нереальный oldi, bilasizda. Просто oladigan odam bor, maza qilib o'ynaydi. Да, xuddi shunaqa. Old оружие lar. Ah, бля, тыква deydimi? Nima deydi, скорее тыква. Zo'r akkaunt ekan. Xo'p, akkaunt 80 ta прокачка bor, 35 ta скриншот qilingan ekan. AVMlarigacha bor ekan, бля, 5 qilib qo'yganmiz AVMlarni. O, bunga нереально pul ketgan. Fu qilganmiz mana bu orajani, o'ynalmaydi-ku bunda. Endi chiroy uchun, Uchun? kolleksiya uchun. Zerikkan, ana. Нормальный. Setlari нормальный qilingan ekan lekin, bo'ladi. O'zi sal minusi shu ikki suiti kamroq. Xo'p, мифик larni ham qichchiqlari bor ekan lekin akkauntchada. Bular setlar. Вообще ku, 200 мифик bor deganmizmi? 200 ta. Bo'ladi. Ikki suitlarni ko'raylikchi. Xo'p. Ikki suiti kamroq, ну, o'ynaydigan setlar ko'p, а так o'ynayman desa odam. Ha, ikki suit yo'q ekan почти. 2-3 leveldan ekan, frava bor, unaqasalar yo'q ekan. Yo'q. Xo'p, Bor. дробка ham bor ekanmi? Boshqacha bor. Вообще. Mirado ham bor ekan. Gap yo'q. Xo'p, akkaunt narxi qancha deyapsiz? Akkaunt narxini endi narx past edi. O'shanga 800 deyapman o'zim. 8 dollar qimmat. O'ziz ham ko'rdingiz, qarang. Akkauntni ko'rdim, прокачка zo'r. 80 ta. O'zini kolleksiyasiga nisbatan нереально zo'r. Lekin bu akkauntda to'g'risini ikki suit yo'q ekan, o'ziz ham bilasiz. Akkauntingizga joyida 500 dollar shunday kartangizga klik qilib beraman. Yo'q. Undan ko'ra o'zimni qolgani yaxshi, 500 ga. Mayda chuyda qotirmaymiz. Joyida 600 dollar strategiya beraman. Akkaunt full menga o'tadi. Rozi bo'lasiz? 600 dollar сразу tashlab beraman, o'ylab ko'ring. Full hamma narsasi смена ga tayyor, to'g'rimi? Tayyor. 600 dollar baraka qilaylik. Aka, kanalimizdan akkaunt olsangiz, sizga kelishib beramiz. Xo'p, kimga shunaqa ishonchli xizmat kerak bo'lsa, Instagram profilimda ссылка bor. Bossanglar, to'g'ri akkaunt savdo kanalimizga olib kiradi. Shunga o'xshagan донатерский akkauntlar bo'lsa yokida Letnik 7 mi, любой bitta M416 5 leveldan baland bo'lsa, biza naqdga sotib olishga tayyormiz. U bu tanishlar bo'lsa, bizani reklama qilib ketaverasiz.